Hindistonning keng bir chekkasi, qayerda zamonaviylikning yorqinligi yetib bormagan. Shahardan ancha uzoqda, tabiatning yolg'izligi orasida joylashgan bu qishloqning nomi balki tarixda yozilmagan. Ammo uning har bir zarrasida abadiy bir kurash yozilgan. Qashshoqlik kurashi. Bu yerda vaqt xuddi to'xtab qolgandek. Va mana shu to'xtab qolgan vaqt bilan ham nafas bo'lib, bu yerda bir ibtidoiy odat hukm suradi. U insonlarning zaifligidan foydalanadi va o'sha zaiflikdan foydalanib, bu yerda o'z saltanatini qurgan kishining ismi Santosh Kumar. Santosh Kumar qishloq ahli uchun bir vaqtning o'zida xudo va devdir. Yuzidagi katta mo'ylovlar uning shafqatsizligini yanada dahshatli qiladi. Tashqi ko'rinishda u qishloqning xayrixohi. U qashshoqlikdan qiynalgan odamlarga pul bilan yordam beradi. Ammo bu yordamning evaziga dahshatli bir to'lov to'lash kerak bo'ladi. Qarzni o'z vaqtida to'lay olmasa, Santosh Kumar ularning yerlarini, uy-joylarini, hatto oila sha'ni va hurmatini tortib oladi. Butun hudud aholisi haqiqatni biladi. Shuning uchun juda katta xavf bo'lmasa, hech kim uning eshigini qoqmaydi. Uning rahm shafqat ortida yirtqich bo'ri yashiringan. U jamiyatning eng zaiflarining go'shtini yulishga odatlangan. Bir necha kun oldin bo'lgan voqea. Qishloqning oddiy odami Parimol qizining to'yi yoki kasalligi tufayli balki o'sha Santosh Kumardan biroz qarz olgan edi. Kecha-yu kunduz mehnat qilsa ham u qarzni foizi bilan qaytara olmadi va o'shanda o'sha dahshatli zulmat yuz berdi. Qarzni to'lamaganlik jinoyati bilan Santosh Kumar o'z to'dasi bilan kelib, Parimolning 28 yoshli qizini olib ketdi. Bir ota, bir nochor odam faqat turib ko'rdi. Ko'z oldida qizining nomusi kim oshdi savdosiga qo'yilayotganini. 3 kundan keyin qiz qaytib kelganida uning ko'zlari bo'sh edi. Tanasida faqat jarohat izlari. Bir oy o'tgach, yana bir la'nat. Parimolning qizi homilador bo'ldi. Qishloqning har bir havosida ularning xo'rlik hidi tarqaldi. Endi Parimolning ichidagi sabr tog'ini buzildi. U qaror qildi. Bu zulmatga qarshi kurashish kerak. Parimol yaqin joydagi politsiya uchastkasiga yugurdi. Santosh Kumarga qarshi zo'rlash, odam o'g'irlash va qiynoqqa solish ayblovlari bilan shikoyat qildi. Ammo foyda bo'lmadi. Uchastkada sovuq bir sukunat hukm surdi. Sababi juda oddiy edi. Santosh Kumarning qarzi nafaqat qishloqning kambag'allariga edi. Uchastkadagi har bir politsiya xodimining cho'ntagiga ham uning xayr pullari tushardi. Shikoyat qabul qilinmadi. Aksincha Parimolni so'kib haydab yuborishdi. Ammo Parimol taslim bo'lishni istamadi. Qiziga qaray olmasdi. Bu xo'rlikka chiday olmay, u qo'shni shaharga yugurdi. Shahar politsiyasi adolat berar deb o'yladi. U yerda ham xuddi shunday manzara. Shahar politsiyasi ham uning shikoyatini qabul qilishdan bosh tortdi. Santosh Kumarning kuchi faqat qishloq bilan chegaralanib qolmagan. Uning ildizlari ancha chuqur edi. Umidsiz Parimol shahar ko'chasida yo'l chetida o'tirib, osmonga qo'l ko'tarib, Xudodan yordam so'rayotgan edi. O'sha paytda taqdir uning chaqirigiga javob berganday bo'ldi. O'sha kuni o'sha politsiya uchastkasiga yuqori martabali ofitser Aditi kelgan edi. Aditi Parimolni yig'layotganini ko'rib, mashinadan tushdi. Uning qat'iy professional ko'zlari bu yig'ning ortidagi haqiqatni qidirdi. Parimoldan hammasini eshitgach, Aditining yuzi qotib qoldi. Ko'z oldidagi bu adolatsizlikni ko'rib, uning IPS qoni qaynab ketdi. U bu muammoni hal qilishga qaror qildi. Qonun yo'li bilan yurilsa, bu yerda adolat topish qiyin edi, chunki butun tizim buzilgan edi. Shuning uchun Aditi niqob kiyishga qaror qildi. U Parimoldan qishloqqa keldi. O'zini Parimolning ukasining qizi deb tanishtirdi. Shahardan kelgan bir qarindosh. Ammo qishloqning havosi juda sirli. Bu xabar tezda Santosh Kumarning qulog'iga yetib bordi. U yangi ovga tayyorlandi. Ertasi kuni ertalab quyosh hali jaziramas edi, ammo qishloqdagi qizg'inlik avjida edi. Santosh Kumar o'zining yo'llanma odamlari bilan to'g'ri Parimolning eshigiga keldi. Maqsad qarzni undirish. Parimol, mening pulimni ber yoki bera olmasang, uy-joyingni tashlab ket. Parimol qaltirab uydan chiqdi. Menda yo'q, Takur, biroz vaqt ber, deb yalinardi. Aynan o'sha paytda uy ichidan Aditi chiqdi. Shahar kiyimida, kalta shorti va jinsi shimi bilan qishloq uchun mutlaqo noodatiy, oq, o'ziga ishongan yuzi go'yo shaharning bir yorqinligini bu vayrona hovliga olib kelgandek edi. Santosh Kumarning ko'zlari bu manzaraga yopishib qoldi. Uning yirtqich instinkti uyg'ondi. Parimolning hovlisida qizg'inlik avjida edi. Bir tomonda qarzdor Santosh Kumar,
bir tomondan nochor Porimolning yalinishi. Ammo Santos Kumorning ko'zlari qarz pulda emas, balki Aditida edi. Uning qalbida yangi bir jirkanch istak tug'ildi. Santos Kumor tishini tishiga qo'yib Porimolga dedi: "Sening pul to'lashga qurbing yo'q, Porimol. Ammo ukangning bu qizi shaharning narsasiga o'xshaydi. Buni olib ketsam, qarzing o'tadi. Buni menga ber." Porimol yig'lab Santos Kumorning oyog'iga yiqildi. "Yo'q, Takor, bas qiling. Qizim bilan qilganlaringiz yetarli edi. Uni qo'ying." Ammo o'sha toshbag'ir odam hech qachon rozi bo'lmasdi. Aynan o'sha paytda shu vaqtgacha jim turgan Aditi xotirjamlik bilan Porimolni yerdan ko'tardi. Uning ko'zlarida hech qanday qo'rquv yo'q edi. Aksincha sovuq bir qat'iyat. U to'g'ri Santos Kumorning ko'ziga tikilib dedi: "Yaxshi, men siz bilan boraman. Amagimning qarz yukini o'z zimmamga olaman. Qani, meni olib keting." Santos Kumor xursandligidan nima qilishini bilmay qoldi. Go'yo u katta jekpotni yutgandek edi. U o'zi to'rga tushayotganini sezmadi. Aditi go'yo o'lim farishtasining xabarini olib kelgandek edi. Aditi Santos Kumorning katta hovlisiga keldi. Qishloq qashshoq bo'lsa-da, uning bu hovlisi go'yo bir yashirin xazina edi. Tashqi ko'rinishi eskirgan bo'lsa-da, ichkarida uning zo'ravonliklari va noqonuniy pullarining izlari aniq edi. Aditi bilar edi, bu hovli uning tuzog'i va o'zi esa o'sha tuzoqda qo'yilgan o'lja edi. Kun bo'yi Aditi hovli muhitini kuzatdi. Santos Kumorning harakatlari, uning yollanma odamlarining joylashuvi, uning pul hisob-kitob qiladigan joyi, hammasi uning o'tkir IPS ko'zlarida xaritalandi. U har bir daqiqada esladi. U endi Porimolning qarindoshi emas. U adolat uchun kelgan burchiga sadoqatli bir ofitser. Tun chuqurlashdi. Faqat bir lahza kutish qoldi. Bir lahzalik xato yoki imkoniyat uning missiyasini muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsiz qilishi mumkin edi. Bu tomonda xonada Aditi tayyor. U nafaqat o'zini himoya qilish uchun, balki butun qishloqning xo'rlik hisobini olish uchun kelgan edi. U allaqachon yashirin qurilmalarini faollashtirgan edi. Uning qo'lida endi dalil to'plash ishi. Santos Kumorning pul muomalalari hujjatlari, kambag'al odamlarga qilgan qiynoqlari rekordlari va eng muhimi, ayollar bilan bo'lgan jismoniy munosabatlari dalillari. U har bir dalilni yashirincha va juda tez to'pladi. Kutish tugadi. Eshik ochilib, xonaga Santos Kumor kirdi. Ko'zlarida o'sha ochko'z tabassum. Bugun u qishloq ustidagi hokimiyatining yakuniy g'alabasini qo'lga kiritgan deb o'yladi. Qo'lida sharob qadahi bilan u to'g'ri Aditiga yaqinlashdi. Santos Kumor noodatiy ovozda: "Kel go'zal, mening karavottimga kel. Amagingning qarzini bugun sen to'la." Aditining lablarida sirli bir tabassum bilan Santos Kumorga yaqinlashdi. Santos Kumor o'zini tuta olmadi. U Aditini quchoqladi. Aynan o'sha hal qiluvchi daqiqada Aditi o'zining professional tayyorgarligini ishga soldi. Chaqmoq tezligida bir harakat bilan Santos Kumorni karavotdan yerga uloqtirdi. Santos Kumor hayratda qoldi. Uning ochko'z tabassumi yo'qoldi. U yerda yotgan holda ko'rdiki, Aditining qo'lida oddiy narsa emas, balki dalil yig'uvchi qurilma bor. Aditining ovozi momaqaldiroqdek yangradi: "Yetar, Santos Kumor, o'yin tugadi. Men sening amagingning qizi emasman. Men IPS ofitseri Aditiman va bu 3 kun ichida sening hovlingdagi barcha jinoyatlaring dalillarini yig'ib bo'ldim. Sening pul o'yinlaring, kuch to'rlaring, hammasi endi mening qo'limda." Aditi tezlik bilan signal yubordi. Tashqaridan politsiya mashinalarining sirenasi eshitildi. Bir zumda ko'plab politsiya Santos Kumorning hovlisini o'rab oldi. Hayratda qolgan Santos Kumor politsiya tomonidan tortib olindi. Qishloq markazida Santos Kumor hibsga olinib keltirilmoqda. Politsiya Porimol va qishloqning boshqa odamlarini Santos Kumorning yuziga qaratib turg'izdi. Porimol qizining qo'lidan ushlab Santos Kumorga barmog'ini ko'rsatmoqda. Qishloqning barcha ayollari birin-ketin politsiyaga kelmoqda. Ularning ko'zlarida endi qo'rquv yo'q, g'azab va ozodlik bor. Aditi e'lon qildi: "Endi qo'rqmang. Bu zolimingiz endi qonun qo'lida." Bu e'lon portlashga o'xshab ketdi. Yillar davomida faqat og'izlarini ochmay kelgan qishloqning ayol-erkaklari bugun birin-ketin oldinga chiqdilar. Qishloq ayollari yig'lab yubordilar. Ular Santos Kumorning insoniyatga sig'maydigan qiynoqlari haqida hikoya qildilar. Kimning yerini tortib olgan, kimning oilasini haqorat qilgan, necha qizning hayotini buzgan, hamma gaplar bugun to'g'in buzilgandek otilib chiqdi. Porimol qizining qo'lidan ushlab, ko'kragini kerib, o'z shikoyatini bizdirdi. Bugun adolat g'alaba qozondi. Santos Kumor, o'sha mag'rur, boshi endi egildi. U tushundi, qashshoqlik odamni mag'lub etishi mumkin, ammo adolat kuchi undan ham kuchliroqdir. Aditi o'zini ishini tugatdi.
U nafaqat bir jinoyatchini qo'lga oldi, balki bu qorong'u qishloqning o'ziga bo'lgan hurmatini qaytardi. Bu hikoya shuni isbotlaydiki, korrupsiyaning ildizlari qanchalik chuqur bo'lmasin, bir halol ofitser va xalqning birlashgan kuchi uni yer bilan yakson qila oladi.